Chiroyli bo'ldi, mana qip qizil rangda bo'ladi. Mana, qon ko'paytiradi, xotirani yaxshilaydi, immunitetni oshiradi, qonni suyultiradi. Maza qilib uxlaysiz. Qon ko'paytirgani, qonni suyultirish uchun karkade choyiga solamiz. Tog' jambili uyquni yaxshilash uchun, asab tinchlashtirish uchun solamiz. Nafas qisishi, allergiyalarga shirin miya, mana, tomirining maydalangani, mana. Bay, hidini qaranglar, buni hidini. Mana rangini qarang, prям chiroyli bo'ldi. Mana, qip qizil rangda bo'ladi, mana. Qon ko'paytiradi, xotirani yaxshilaydi, immunitetni oshiradi, qonni suyultiradi. Maza qilib uxlaysiz. Hozir mana quyib o'zimiz tatib ko'ramiz, mana. Shirin miya qo'shilgani uchun juda ham shirin bo'ladi. Buni anaqasi, shakar qo'shishingiz hojati yo'q bo'ladi. Mana, qizg'ish rangda.